Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugungi videoda xo'jalik buyum narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hozirda Andijon viloyati Shahrixon tumani Texnomebel savdo markazidamiz. Bu yerda barcha turdagi maishiy texnik jihozlarni naqd pulga hamda 12 oylik muddatli to'lovga bemalol xarid qilishingiz mumkin. Faqat 12 oylik muddatli to'lovga Shahrixon tumani, Bo'z tumani fuqarolariga beriladi. Qolgan viloyatlarga naqd pulga savdo qilsangiz bo'ladi. Birinchidagi TFL choynagimiz komplekt mana, mashturish komplekt holatda narxi 750 ming so'm, 18 oyga 64 mingdan to'g'ri keladi. Xo'p, bu yoqda hammasi TFL ekan. Bu TFLimiz 325 ming so'm, qora TFLimiz 235 ming so'm va bunisi 315 ming so'm. Avalon firmasidan 425 ming so'm ekan mana. Xo'p, bunisi 235 ming so'm. Görüşünüz mümkün. Oq variantidan 205 ming so'm ekan. Navbatdagisi 235 ming so'm. Mana 2 litr, 3 litr, 2,5 litr hammasi shunaqa hajmga ega. Va bunisi ham 225 ming so'm Shuvakiy firmasidan. Bu komplektimiz qish kunida choylarni issiq ushlab berish xususiyatiga ega Shuvakiy firmasidan 615 ming so'm 18 oyga 53 mingdan to'g'ri keladi. Navbatdagi komplekt Tifal hamda to'rtta kurushkasi bilan 670 ming so'm, 12 oyga 57 mingdan to'g'ri keladi. Bu Tifallarimiz 260 ming so'm, Shuvakiy firmasidan bunisi 135 ming so'm. Xo'p, navbatdagisi 235 ming so'm. Bir xil ekan ikkalasi. Xo'p, navbatdagisi 125 ming so'm Artel firmasidan. Bu tarafta dazmollarimiz joylashgan. Mana ko'rib turgan dazmollar 235 ming so'm Shuvakiy firmasidan. Bu ham Shuvakiy firmasidan 410 ming so'm. Navbatdagisi ham 410 ming so'mdan. Va bu dazmolimiz Shuvakiy firmasidan 380 ming so'm. Ha, bir xil ekan bular. Navbatdagisi 395 ming so'm. Har xil dazmollarni bemalol topishingiz mumkin. Hop, navbatdagi dazmollarimiz ikkalasi bir xil, mana bu bilan bu bir xil 410 ming so'mdan Artel firmasiga tegishli dazmollar va bu bilan bular bir xil. Buni narxi 220 ming so'm. Navbatdagi dazmol 340 ming so'm. Mana. Yonlaridan ko'rinishi. Azizlar, endi miyasarobka narxlari bilan qisqacha tanishtiramiz. Mana birinchi miyasarobkamiz Shuvakiy firmasiga tegishli miyasarobka, juda ham chiroyli ishlangan 650 ming so'm. Navbatdagisi mana ko'rinishlari 685 ming so'm. Va Shuvakiy firmasidan oq miyasarobkamiz mana 695 ming so'm. Shuvakiy firmasidan qizil miyasarobkamiz 820 ming so'm. Xo'p, navbatdagi miyasarobkamiz bu ham Shuvakiy firmasiga tegishli, narxlari 955 ming so'mni tashkil qiladi. Mana bu. Navbatdagisi 870 ming so'm, bu ham Shuvakiy firmasiniki. Xo'p, navbatdagisi anchagina katta 1 million 255 ming so'm. Ko'rinishlari mana bu holat. Artel firmasidan miyasarobka 875 ming so'mni tashkil qiladi. Endi bu tarafta blender hamda soka vijimalkalarimiz bor. Birinchidagi Shuvakiy firmasiga tegishli blenderlarimiz 765 ming so'm. Shuvakiy firmasidan. Va bu oddiyroqlari 410 ming so'm mana. Komplektida idishi bor hamda bu apparati bor. Navbatdagisi mana bu ixchamgina blenderimiz 425 ming so'm. 18 oyga 36 mingdan to'g'ri keladi. Bular mana. Xo'p, Artel firmasidan bunisi 820 ming so'm komplektida mana orqasidagi narsalari bor. Buni komplektda mana bu ikkalasi. Xo'p, navbatdagisi 575 ming so'm. Mana orqasidagi narsalari komplektatsiyasi hisoblanadi. Xo'p, buni Artel firmasidan chopperlar 685 ming so'mni tashkil qiladi.
Ve kara variantı 675 bin son. Bunların arkasındaki komplektleri. Şimdi mikserler pişirik pişirik şu modellengen. Bunlar 410 bin son'dan. Ak variantları 400 bin son. Yani şu anki firması getirişli. Ve bir yolda fellerimiz var iken. Harxillardan fellerimiz 410 bin son. Akı 220 bin son. Ve bir yolda şu anki firması getirişli. 290 bin son. Kara variantı 310 bin son. Yani bunlar iki tane motorlik yani. Yani anca güçlüyerek kurutuş hususiyetine ege. O bir yolda soku vijim halkalarımız var. Yani. O birinci degi Shuaki firmasındaki nahları 575 bin son. Yani. Nobatdagisi Shuaki firmasındaki 520 bin son. Bir yoldan meyvanı solasılar, bir yoldan bir taraftan sokunu, bir taraftan poçağını çıxarıp yubarar. Nobatdagisi anca yine katta. Soku vijim halkalar. Nahları 865 bin son. Komplekti de aparat hem de idişleri bor. Hop, nobatdagisi. Hop, Shuaki firmasidan. Bularının arxı 1 milyon 40 bin son. 18 oyga 89 bin sondan doğru kelar. Komplektleri 2'de 3'de idişleri bilen. Hop, nobatdagisi xuddi shuni Artel firmasiga tegishlisi 995 bin son. 18 oyga 85 bin sondan doğru kelar. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta idishi bilan birgalikda. Hop, navbatdagisi ham Shuaki firmasiga tegishli, narxi 1 million 315 ming so'm. To'rtta komplekti bilan, ya'ni qo'shimcha idishlari bilan, sensorlar orqali boshqarsiz bo'ladi. Hop, navbatdagisi soku vijim halkamiz Artel firmasiga tegishli, narxlari 725 ming so'm. Buni komplektlari yo'q, mana bu idishi bor xolos. Hop, Avalon firmasiga tegishli soku vijim halkalarimiz 930 ming so'm ekan, 18 oyga 80 ming so'mdan to'g'ri keladi. Mana komplektda bitta idishi bor xolos. Endi bu yerdagi mana antiqa soku vijim halkalarimiz aytib o'tganimizdek bir tarafdan pochog'i, bir tarafdan sok dozini chiqarib beradi. Narxi 1 million 90 ming so'm, 18 oyga 93 ming so'mdan to'g'ri keladi. Thank you.